Larons jamoasi o'zini mijozlarini xursand qilishda davom etadi. Kichkinagina hayit uchun atalgan sovg'amizni bugun birma-bir egalariga topshirib chiqamiz. Egalar, hayit ayyomi bilan kichkinagina sovg'amiz bor edi. Qabul qilib qolasiz. Yo'q, rahmat. Xursand bo'ldim. Larons jamoasiga katta rahmat aytamiz. Biz bular bilan 2 yildan beri ishlaymiz. Atirlarga vaqti gap bo'lishi mumkin emas. Original bilan birga bir hidlarni faqat Laronsda topasizlar. Larons kompaniyasi mijozlarini xursand qilishda davom etadi. Rahmat. Assalomu alaykum Azimjon aka. Akajon, yaxshimisiz? Sizmisiz? Akajon, hayit ayyomlaringiz bilan Larons jamoasidan kichkinagina sovg'amizni, kamtaron sovg'amizni qabul qilib qolasiz aka. E'tibor uchun rahmat. O'zingizga ham bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshi kutlaringlar, shunaqa e'tibor berib, mijozlarga sovg'alar berayotgan ekansizlar. Xursand bo'lamiz. Albatta, shu hamkorligimiz bardavom bo'lsin. Albatta, biz Laronsdan o'z boshidan beri faqat Laronsdan ishlataman. Sababi sifat har doim yaxshi bo'ladi. Narxdan ham ko'ra menga asosiy sifat bo'ladi. O'shaning uchun faqat Larons bilan ishlaymiz. O'sha Bekmuz aka bilan 1,5 yildan beri ishlayotganimizda hali yomon vazifa ham, yomon sifat ham bo'lgani yo'q. O'shaning uchun rahmat e'tibor uchun. Rahmat kattakon akajon, siz uchun ham. Larons jamoasi mijozlarni xursand qilishda davom etadi. Assalomu alaykum. Larons jamoasidan hayit ayyomi uchun kichkinagina sovg'amizni qabul qilib qolasiz akajon. Rahmat, baraka topinglar. Nima degan bular? Bu brilokmidi bu? Fleshka bo'ladi bu akajon. Fleshka? Rahmat aka. Akajon. Alloh xayrli rahmat kattakon. Rahmat salomat bo'ling, charchagan ishlaringni omadini bersin. Larons jamoasi mijozlarni xursand qilishda davom etadi. Akajon, rahmat kattakon. Omon bo'ling. Siz bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akajon, keyin ayyomlar bilan Rahmat aka. Larons jamoasi nomidan kichkinagina sovg'amiz bor edi aka. Rahmat aka, kattakon. Shular loyiq deb olib kelganinglarga sizlar bilan ishlayotganimizga o'zi ko'p bo'lmadi aka. Xolis bundan keyin yana davomiy bo'lib, birga bu sohani rivojlantiramiz degan umiddaman. Xudo xolisa akajon. Biz ham xursandmiz sizlar bilan ishlab borayotgandan. Rahmat kattakon.